Ha ertaga kun issiq koronavirus kamayadi deyishgan, to'g'rimi? Nima qilamiz o'zi ikkinchi virusni nima qilib xafiga qo'yib o'zimizni? Undan ko'ra agar imkonimiz bo'lsa nima qilaylik? Vaksina olib olaylik. Sabab siz kasal odamdan qochib yurganingizdan ko'ra ham kasal odam o'zini uyida ushlagani yaxshiroq natija beradi. Grip infeksiyasi koronavirusga qanday ta'sir qiladi? Grip va COVIDga bir paytda chalinsa o'lim xavfi ortadimi? Bizi bitta narsani aniq bilib olishimiz kerak. Qaysiki etelik oilani ma'lum a'zolari iyun oyida kasallandi, to'g'rimi? Xo'p, endi bular o'zligini nazarligida koronavirus bilan og'rishgan. Endi buni tekshirish usuli bor. Qondan aynan koronavirusga hosil bo'lgan antitanachalarni tekshirish, immunoglobulinlarni. Agarda bularni qonida o'sha immunoglobulin G deydi, immunoglobulin, ya'ni o'sha kasallanib o'tganlik belgisi, agar u chiqsa bularni qonida, uni miqdori baland bo'lsa, odatda bularni yana qaytadan kasal bo'lishi qisqa muddatda kuzatilmayapti. Qancha muddatda kuzatiladi? Bu savolingizga javob yo'q hozircha. Sabab nimaga desiz? Nima uchun Dilshod aka, gapingiz bo'ldim, chunki kechagina mana shunaqangi xabarni o'sha ijtimoiy tarmoqda o'qigan edim. Ya'ni o'sha antitanachalar deb ataladi-yu, to'g'rimi? Mana shu tanachalar 3 oydan keyin ta'sirini yo'qotadi deb o'qidim. Bu qanchalik haqiqatga? Qarang, kunning oxirida mamlakatga tushuntiraman. Tibbiyot bu fan. Fan. Bu bitta insonni xohishi bilan javob beriladigan narsa emas. Keyin ba'zi narsalarga vaqt bilan javob beriladi. Sabab nimaga? Sabab mana boshida agar eslasangiz, u yangi chiqqan paytda, erta bahor paytida eslasangiz, ha ertaga kun issiq koronavirus kamayadi deyishgan, to'g'rimi? Unga ba'zi o'zim aytaman, men ham ishonuvdim. Endi sizga savol, buni qachon bilding, unaqa emasligini siz yoz kelganda bildim. Nega desiz, chunki bu fan, biz har xil nimalar qilaveramiz, taxminlar qilaveramiz fanda, lekin haqiqat haqiqiylik aynan hayot bizga uni boshqachaligini ko'rsatib qo'yishi mumkin. Hozir bularni holatlarda qanaqa? Agar antitanachalar hosil bo'lgan bo'lsa, odatda qisqa muddatda siz 3 oy deb aytdingiz. 3 oyda 3 oyni ichida masalan hozir men o'zim ham kasallanib o'tgan bo'lsam, hozir bemorlarni ko'rishni davom ettirgan bo'lsam, men qaytalamayapman. Bu ham bitta asos. Bu ilmiy asos emas, lekin tajribadagi asos, to'g'rimi? Endi hozir bularni holatlarda nima men maslahat berardim? To'g'ridan-to'g'ri qo'rqishga sabab yo'q, o'zligi kasallanib o'tganlar, lekin agar xohlasa, o'zligini tekshirtirsin. Qondan antitanachalarni tekshiradi. Agar bizga olib kelishsa, men ko'rib et beraman, bularga yana qayta yuqish ehtimoli bormi shu qisqa muddat ichida. Bu birinchisi, ikkinchisi, o'zi aslida hozir bular balinsaga yotmayman deyotdilar degan gap. Bunga men hozir bitta narsani aytib o'tardim. Balinsaga yotish bu ma'lum ko'rsatmalarni asosida qaror qilinishi kerak. Masalan, agar bemor o'zi hammasi joyida bo'lsa, og'ir belgilar bo'lmasa, qondagi kislorod miqdori yaxshi bo'lsa, nafas chiqmayotgan bo'lsa bemorda, qo'shimcha kasalliklari va yondosh kasalliklari bo'lmasa, hozirgi kunda mana davlat tarafidan ham uyda yengil o'rta og'ir formasini uyda o'tkazish mumkin degan nima bor? Ko'rsatma bor. Buni kuzatish kerak. Lekin yana boyiga dedikki, yuqoridagi og'ir kasallik, og'ir anaqalarga belgilarga ahamiyat beraylik. Agar nafaslari chiqmasa, kislorod yaxshi bo'lsa, kuzatishda davom etamiz. Lekin albatta bolalar bo'lsa, boshqalar bo'lsa, agar uyda imkoniyat bo'lsa, ajratishga harakat qilgan yaxshi baribir bemor. Shunda ham yaxshi va navbatdagi savolni beraman. Grip haqida ham gaplashayotgan edik. Gripni oldini olish va undan himoyalanish uchun nimalar qilishimiz kerak? Ayni sharoitda koronavirus pandemiyasi bizni qurshab olgan paytda. Ha, o'zi koronavirus bo'lib turganda virusdan ehtiyot bo'lish bu yana ham muhimroq. Eshitib boryapman, juda ham yaxshi. Hozir davlat tarafidan maktab o'qituvchilariga menga telefon qilishyapti. Oilamizda o'qituvchilar bor, o'zimni singlim o'qituvchi telefon qilyapti. Aka, olaymi vaksina? Albatta ol. Davlat tarafidan berilayotgan ekan. Albatta ol. Sabab nimaga? Sabab vaksina bu o'zi bilasiz, emlash deyiladi o'zbek tilida. Emlash xos taklif qilinyapti. Bu nimaga muhim? Bu ikkala virus ham yuqorida aytdim, yuqori nafas yo'llarini jarohatlaydi. Bu degani nima degani? Bu degani bizda o'sha allaqachon bitta virusi xavfi yoki o'sha bilan bog'liq bo'lgan muammolar bo'lyapti yillar boshidan beri. Nima qilamiz biz ikkinchi virusni nima qilib xavfiga qo'yib o'zimizni? Undan ko'ra agar imkonimiz bo'lsa nima qilaylik? Vaksina olaylik. Sabab nimaga? Sabab ha, vaksina 100 tadan 100 ta bemorni himoya qilmaydi. Taxminan 100 tadan 70% anaqa muvaffaqiyatli natija beradi. Lekin etelik grip yuqib qolgan taqdirda ham o'sha odamga, vaksina olgan odamga gripni yengilroq o'tishiga yordam beradi. Gripdan ehtiyot bo'lishi yana bitta eng katta anaqasi koronavirusni o'rganda xalqimizni kasalmisiz?
grip alomatlarini sezyapsizmi? Ko'chaga chiqmang. Sabab siz kasal odamdan qochib yurganingizdan ko'ra ham kasal odam o'zini uyida ushlagani yaxshiroq natija beradi. Sabab u bitta o'zini uyida ushlaydi, to'g'rimi? A natijada u nimani jamiyatni asraydi. Jamiyatni asraydi. Hozir qayerdadir o'qidim, menimcha qaysidir veb saytda siz o'zingizdan ko'ra ham atrofdagilarga ba'zida kasallangan paytingizda ko'proq mas'ulsiz-da. Sabab uyingizda o'tiring, siz atrofingizdagilarni saqlaysiz. Keling endi Telegram manziliga kelgan savollarga o'tsak, Dilshod aka. 35-35 raqamidan savol kelgan ekan. Grip infeksiyasi koronavirusga qanday ta'sir qiladi? Grip va COVIDga bir paytda chalinsa o'lim xavfi ortadimi? Xo'p, juda ham qiyin savol bu. Nimaga? Sabab bizda bu hamma bu ma'lumot yo'q. Xuddi yuqorida aytganimdek fanda. Sabab biz hali grip bilan COVIDni bitta paytda kelgan katta miqdordagi bemorlarni bilmaymiz. Yana qiziq tarafi nima desiz? Qiziq tarafi ikkalasini ham aynan bitta vaqtda ham grip ham COVID bilan og'riyotganini ham belgilarini o'ziga qarab yuqorida aytdim bilib bo'lmaydi. Shuning uchun hozir agar bunga umumiy mantiq bilan javob beradigan bo'lsak, o'zingizlar ham o'ylab topishingiz mumkin bo'lgan narsa albatta agar bitta tanaga ikkita düşman hujum qilayotgan bo'lsa qiyinroq bo'ladi. Bu mantiqiyan javob berganda bu ilmiy hech qanaqa asosim yo'q bunga, lekin mantiqan shunaqa. Masalan, gripp ham yuqori nafas yo'llarini jarohatlasa, koronavirus ham yuqori nafas yo'llarini jarohatlasa, siz bitta o'zingiz bo'lsangiz, sizning immunitetingiz bitta bo'lsa, bitta paytda o'zida ikkita kasallik bilan og'rish albatta ko'proq muammo tug'diradi tanaga. Buni yana bitta ilmiy asos bilan aytishim mumkin va argument qilishim mumkin, u qanaqa? Koronavirus kimlarda og'ir kechdi? Yondosh kasalliklari borlardi. Faqat keksalarda emas, keksani ham kimida yondosh kasalligi, og'ir kasalliklari, mana to'g'ri nazorat qilinmagan qandli diabet, to'g'ri nazorat qilinmagan qon bosimi, to'g'ri nazorat qilinmagan va hokazolari. Nimaga desiz, chunki unda o'sha allaqachon bitta dushman bor edi yoki ikkita dushman bor edi. U dushman turgan tanaga, mana siz dushmandan kuchsizlangan qalaga hujum qilsangiz, uni nima qilasiz? Bemalol yengishingiz mumkin. Xuddi shu bizani o'zimizni tanaga nisbatan ishlatsak.